Avval yuragingga mo'ralaydi u, so'ngra kurtaklarga o'rgatadi so'z. Zaminning ko'zidan qochadi uyqu, demak bahor keldi, kelmoqda Navro'z. Qishning ahvoliga boqib hoynahoy, yum-yum yosh to'kar eriyotgan muz. Jilva qilayotir tengsiz bir chiroy, demak bahor keldi, kelmoqda Navro'z. Yana ko'ngillardan rutubat ketdi. Yana qamashmoqda shu'lalardan ko'z. Yana dildorlikning fursati yetdi. Demak, bahor keldi, kelmoqda Navro'z. Anhorlar oqmoqda suvlarga to'lib, shukronalik aytdik tinchlikni ko'rib, mustaqil diyorga bezaklar bo'lib, xush kelding bahor, xush ko'rdik Navro'z. Bolalar varragi xayolni olgan. Bodom gullaridan quvonadi ko'z, qalblardan mutlaqo g'uborlar ketgan. Xush kelding bahor, xush kelding Navro'z. Sharqona Yangi yil munosabati bilan katta-yu kichik barcha vatandoshlarimizni O'zbekiston Iqtisodiyot Assambleyasi hamda Iqtisodiy diplomatiya departamenti jamoasi nomidan samimiy muborakbod etamiz. Navro'z ayyomingiz muborak bo'lsin. Şanlı.